Hozir men Jizzax organik klasterini ikkita katta filialda rahbarlik lavozimida ishlab kelyapman. Jizzax organik klasteri 2 yilda O'zbekistonda brendiga aylandi. Birinchi kirib kelganimda hissiyotim shundan iborat bo'ldiki, bo'ldi, men bu yerda ishlamayman dedim. Bu menga to'g'ri kelmar ekan. Kelganimdan keyin bu parodali mollarni ko'rib, hamda u katta firmani ko'rib, shu yerda men o'zimni kelajagimni ko'rdim. Administrator lavozimida 1,5 yilcha ishladim. Ustozlarimni hamda ota-onamni nasihatlari bergan yaxshi gaplari bilan 2023 yilning mart oyida rahbarlik lavozimiga ko'tarildim. Ishga kelganimda har bir jarayon durgan gap. Yomg'irmi, qormi, issiqmi, farqi yo'q edi. Marmar go'sht darajasiga olib kelish uchun birinchi navbatda sifatli oziqa hamda har bir buqamizga beriladigan mehr xalqimizga sifatli marmar go'sht yetkazish uchun kuni-tun xizmatdamiz.